Xitoyda minglab kinoteatrlar o'z faoliyatini qayta boshlashga tayyorgarlik ko'rmoqda. Rasmiylar buni koronavirus ustidan qozonilgan g'alabaning yana bir dalili sifatida ko'rishmoqda. Tahlilchilar ular qayta ochilgan taqdirda ham avvalgi oylarda oson bo'lmasligini, odamlar kinoteatrlarga oldingidek kelmasligini bildirishmoqda. Faoliyatini qayta boshlagan har bir soha kabi kinoteatr binosida ham tomoshabinlar bir-biridan 1 metr masofa saqlab niqob taqqan holda o'tirishadi. Har bir seansdan so'ng esa bino yaxshilab dezinfeksiya qilinishi shart. Mahalliy hokimliklar hozircha tomoshabinlar sonini cheklash kerakligini ta'kidlashmoqda. Ushbu yangilik Xitoy bo'ylab minglab ishchilarni o'z o'rniga qaytardi. Moliyaviy yo'qotishlarga duch kelgan ushbu soha egalari ham vaziyatlarini o'nglab olishlari mumkin. Biz ochilishdan oldin binoni yaxshilab tekshiruvdan o'tkazamiz. Buni davlat xizmatlari organlari nazorat qilib borishadi. Uzoq davom etgan karantindan so'ng odamlar madaniy hordiq chiqarishni sog'inganlar aniq, deydi kinoteatr egalaridan biri. Epidemiya Xitoylik kino va teatr sohasi vakillariga qimmatga tushdi. Umuman olganda ular pandemiya tufayli 4 milliard dollar yo'qotishgan.